10 million so'm скидка narxda SVM G01 modelini qo'yib beramiz, do'stlar. Avtomobilimiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan, benzinda, hali 7000 km yurgan toza mashin. Yumshoq pollar qo'yilgan 4 dona, бесключевой доступ bor, poliklari to'shalgan ishlarini, сиденье электронный, qorag'a qizil salon bo'ladi avtomobilimiz. Panorama lyuk, bu yanda o'zini удобный monitorlari, 360 gradus kameralar, rullarında круиз контроль, multimedia, hamma narsasi bor. İshlar ham hali uzun salon holatida turibdi. 5 место avtomobilimiz, do'stlar. Birinchi nomerlari olingan, hali 7000 km yurgan. Bagajlari электронный bo'ladi. Yani do'stlar, hamma narsasi uzun joyida turibdi. 2024-yil SVM G01 modeli. Avtomobilimizni bahosi 245 million so'm turadi. 10 million so'm arzondan 235 million so'mga qo'ydik. Ustidan naqd pul bilan kelsanglar yana 1 so'm, yarim so'm gashtirib bersak bo'ladi. Avtokredit oladigan bo'lsangiz, sizga kredit grafikdan ham hisoblab chiqarib beramiz. Barter ham ishchimiz, barter ham mashinalarimiz bo'lsa, 200dan ham ustidan pulni gazsak, barter ham qilamiz. Kelib xarid qilaverasizlar.